Music.com де прем'єра. Твоє! Kami senang bersama Allah Inna Wa. Bismillah, dan berjalan sen kodik sorona.
bo'lsin kalima, baxtdan tashar tursin payg'ambar nuri. Assalomu alaykum fazli va zinkoxda yig'ilib turgan aziz mehmonlar, barcha-barchangizga a'lo kayfiyat, yoqimli ishni xatlagan holatda. Bugun biz Dilola Fazlovina jamoasi orangizda bizni asal toshirinimiz Soliha bonuni bir yoshlari bilan tabriklash uchun keldik. Keling azizlar, bayramona gulduron qarsaklarda yonimizga yaqinroq chaqiramiz. Yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima, yang enam, yang tujuh, yang delapan, yang sembilan, yang sepuluh, yang sebelas, yang dua belas, yang tiga belas, yang empat belas, yang lima belas, yang enam belas, yang tujuh belas, yang delapan belas, yang sembilan belas, yang dua puluh, yang dua puluh satu, yang dua puluh dua, yang dua puluh tiga, yang dua puluh empat, yang dua puluh lima, yang dua puluh enam, yang dua puluh tujuh, yang dua puluh delapan, yang dua puluh sembilan, yang tiga puluh, yang tiga puluh satu, yang tiga puluh dua, yang tiga puluh tiga, yang tiga puluh empat, yang tiga puluh lima, yang tiga puluh enam, yang tiga puluh tujuh, yang tiga puluh delapan, yang tiga puluh sembilan, yang empat puluh.
o'g'illarni ota bilan ishi yo'q. Qiz har damda ota-onasini o'ylaydi. Sizga doim suyanchi bo'lib, mador bo'ladi. Otam deya, onam deya orqangizda qolaman. Sizni doim ko'ribgina qarshi olaman. Ko'zlaringiz sizlar bo'lgan izladingiz. Aytingchi, qay o'g'ildan kamdir sizni shirinkina qizingiz. O'g'il qanday do'st bo'ladi bilmadimmi? Qiz do'st bo'lsa siringizni sotmaydi. Hamisha yaxshi kunda quvonchingizga sherik bo'lsa, yomon kunda sizga doim suyanch bo'lar. Ko'zlariga surtar bosgan izlaringiz, aytingchi, qay o'g'ildan kamdir sizni shunday shirinkina qizlaringiz. Qizlarimiz hamisha baxtimizga salomat yursin deymiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin deb. Bugun Solih bobomning onajonlari deganiki, bizni mehribon qudajonimiz deb qudajoningiz aytib yubordilar. Bugun biz sizni Shahnoz opajonimiz nomidan Xurshida opajonimiz tabriklaymiz. Mana Asal bobomning katta qilishda yordam berganligi uchun, qiziga bo'lmagan narsalarni o'rgatganligi uchun hamisha rahmat aytaman. Qizimni bilmagan narsalarni o'rgatib, doimo uni yaxshi kayfiyat bilan yaxshi ishlarni o'rgatib kelgan. Men kishiga o'zimni rahmatnomamni aytib qo'ymoqchiman. Hamisha u kishi qizimni, kelinimni va mehribon Solih bobomni baxtlariga sog' va salomat bo'lsinlar deya. Biz uchun kishi qirolichalari va bugun biz qirolicha onajonlarimiz uchun qo'yamiz ushbu gulni sizga taqdim etamiz. Muborak bo'lsin nabirangizning bo'lgan kunlari. Davradan kanitaga xor kimni o'zi, kimni o'zi? Xonzodalar chiqdi ursin. Oilada bunday maqom bitta o'zi, bitta o'zi. Malikalar ham chin tursin. O'rnini hech kim
oyimiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin deb. Ortimizda akamizda ham bugun yetib o'tgan kunlarini tabriklab, Shahnoza opajonimiz nomlaridan ushbu sovg'ani taqdim etamiz. Hamisha yaxshi kunlaringizda bo'lsin. Muborak bo'lsin sovg'alarni taqdim etamiz. Marhamat. Onajonlar aytib qo'ygan gaplarni yetkazib qo'yamiz. Meni jonim artib yaxshi ko'ruvchi qizim. Hamisha oilamizning faxri bo'lib, bizni akalaringni ezadi yo'q qilib yur. Meni sendan umidim katta. Ilohim, Soliha bo'lib ham o'zingga o'xshagan imonli, shirin, odobli qizlardan bo'lib yetishsin. Mani yuzimni yorug' qilganing uchun senga rahmat aytaman. Seni ortingdan biror marta man yomon deb eshitganim yo'q. Qizim, bundan buyog'i gunoh shunday bo'lsa. Sen men bergan tarbiyani a'lo darajada uddala olding. Bundan buyog'iga faqat senga baxtiyor o'lgan, tinch totuvli hamroh bo'lsin deb qilaman. Mehribon onajoningiz bizga bu so'zlarni aytib berarkan, men qizimni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Hayotimning mazmuni. Hamisha baxtimga sog'u salomat bo'lsin jonimdan bir parcha jonim. Bugun va uning asal toy qizining tug'ilgan kuni ekan, men bu kunlarni ko'rib turganimdan juda baxtiyorman. Inshaalloh bunday kunlarni ko'pini ko'rib yurish baxti bizga nasib bo'lsin deb onajoningiz aytib yubordi. Ushbu gullarni sizga taqdim etamiz. Hamisha ochiq baxtli kunlarda oilangiz yaqinida kulibgina yering tug'ilgan kunlar, farzandingizning tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin deymiz. Marhamat, ushbu gulni taqdim etamiz. Shirin tay, asal taylarimiz ko'payib
oilaviy hayotingiz shirin lahzalarga go'zal lahzalar.
bo'ladigan shunday Alloh bergan umrni yaxshi kunlarga, yaxshi kayfiyatga o'tkazinglar hamisha. Alloh kayfiyat hamrohingiz bo'lsin deymiz. Ota-onangizni bag'riga sog' va salomatlikni olmayib, sizga rahmat keltiruvchi qizlardan bo'lishingiz deb istab qolaman. Bugungi turmush hamisha ezgu bo'lishi bo'lish uchun soliha bo'ldi. Ular barchangizni esdalikka rasmga chaqiramiz. Yaxshi bo'lardi, yaxshi xizmatlarda sizlar bilan ko'rishguncha do'stlar yaxshilarni avaylab saqlaymiz. Salom.